Yo, bir aka, salom do'stlar, sizlar bilan man Asilbekman. Bu o'yinni nomi nima edi? Car Driving Ultimate degan o'yin o'ynaymiz. Mayda Lamborghini Urus turibdi. Mana qaranglar, oldi BYDga o'xshaydi. Yo, barchaga salom do'stlar. Bolalar, man bugun akam bilan video olishga qaror qildim. Aka, Yo, barchaga salom do'stlar. Sizlar bilan man Azizbek. Bugun Car Driving Ultimate o'yinini o'ynaymiz. Bugun ukam bilan o'ynaymiz, har doimgidek. Yo'q, siz-ku. Aka, qaydasiz? Qayerdasan? Qaysi mashinadasiz? Qaysi tarafdasan? Oldingizda mana Lamborghini Uruslar yo'qmi? Yo'q. Mayli, bu safar ham ko'rmar ekanmiz bir-birimizni. Bolalar, lekin gapirib turamiz-da. Bolalar deyish. Bo'lmasa Mers yangi qo'shilgan ekan, eshitishim bo'yicha. Car Driving Ultimate o'yiniga yangi Mers qo'shilgan ekan, o'shani hozir ko'ramiz. Ha. Akam ko'p gapiradi-da, biladi. Bili. Bolalar, akam kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar, birga bo'lmoqchi. Men esa 100 ta obunachi. Biladi. Qani Mers topilmayapti cho'ta. Mesga Mersni dahshatidan topib beraymi? Jim tur, Mers topishimiz kerak. Hali man bilmayman. X6 bu. X6. Mers emas. Bolalar, biza McLaren. Azaki boshqa o'yin o'ynaylik. Boshqa o'yin. Hozir pauza bo'lib turar. Chiqsin. Bolalar, bir minutga chaqirib qolishgandi. Ha, meni ham. Bolalar. Mercedes G60. Bolalar, man akam bilan video olishga qaror qildim. Bu MG emas, boshqa Mers qo'shilgan dedi-yu bizaga. Hozir bo'lishi kerak bolalar. Boshqa Mers? Qanaqasiga bo'lmaydi? Ha, mana. Qani. Mercedes E63 SMG. Oxiriga MG. Qani bizning mashina? Endi paydo bo'ladi. Oy, onasidan imagir dediki, Toyota bor ekan. Obla, driftchani ko'ringlar sizlar. Driftchani, akam driftchasini. O, men ham M5 olaman. Men ham M5 olaman, men ham M5 olaman. M6 bor-ku. M5 E60. M6 bor-ku. Bizaga bor-ku, do'stlar, M5 F90 kerak. M3 M5 kerak. Kim sizlarga M3 kerak bizaga dedi. F90 qayerdasan? F90. Bola drift qilib beraman. Eng yaxshi ko'rgan mashinam bor-u, ana shu BMWda. F90da. Bolalar, bu kanalimizda 50 ta obunachi bo'lsa, men o'zimni yuzimni ko'rsataman. 1K obunachi bo'lsa, biz yangi yilda stream qilamiz. Ha, biz o'zi stream qilyapmiz-ku. Bu stream emas, video. Ha, stream qilamiz bolalar. M4. Man Nega tushib bizda qoldim. M5 F90 chiqmayapti? M5 M90? F90. Yo, bile akam, men tushib ketdim shahardan. Kartadan chiqib ketdi ekan. Ukam jonim dedik. Bunda uy olsa bo'lmaydimi? Man barsi ekan. Kama, vinga, kama, o, divina play. Lewandowski. Nimaga kirib ketdim? Lamborghini Urus olamizmi aka? M5 qansa? Akam yig'loqida, endi e'tibor bermaysizlar. Dalbek. Dalbek deymizmi do'stlar? U gapni uylarda qaytarmanglar, ota-onanglar eshitsa. Tiqaydigan joyga. Hey, bile. Xullas, Sipka bo'ladi dedik. M5 F90 chiqmayapti. Meni bugun Toshkentdan Farg'ona. F90ni qayerdan olding? Qayerdan olding menga ham ayt. Menmi? Men unga aytyapman. Shuni bile. Men shuni olaman onasini sizga. Asta qidirib. Ular Robuxga ekan. Qayerdan olding? Qayerdan olding? Aytmayapti. Do'st-do'stlar. Короче, ko'z ko'zga tushganda uchrashamiz, aytsang. Malibu, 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 Malibu deydi-ku. Qarang, aka, BMW. Shari. Akam so'kinvordimi? Aka so'kinvordimi? Yo, Lamborghini Urus topdim men. Topdingizmi siz? Siz endi BMWdasizmi? Mersdasizmi? Onangizni siyim kelyapti, бля. Uzr bo'ldi. Hazillashdim. Akamdan usiga xalaqit qilyapti ekan. Aka, shundaymi akam? Ukam dedi-ku. BMW 1. Блин, topilmayapti-ku bo'ldi. Asabim mana. M5. To'xta. M5. F90 deb yozilmagan ekan, do'stlar. Mana. Mana BMW. Mana biza o'tib ketdik, ko'rdik, o'tdik lekin. Chunki F90 deb yozilmagan, mana M5. Ha. TS deb yozilgan ekan. M90 bo'lmaydi-ku, yo bo'ladi? F90. F90 bo'ladimi? F90 deyiladi. Aka, gapirib turing, men shunday anakondamni chiqarib kelay ichimda. Gapirib turing menikiga. Xullas, bolalar, pauza bo'lib turadi. Ha, bo'ldi, uzr lekin. Ha, xo'sh. Bolalar, uzr lekin. Uzr. Uzr bolalar, Kim eshitgan voy qoravoy qo'shig'ida? Qoravoy qo'shig'ida. Lekin uzr deydi-yu. Az ekan, ana shu qayda ekan? Men mana shu yerdaman. Bu yerdamisan? Endi boryapman. Tez. Короче, tezligini ko'rayotgandim-da M5ni. Yo'q, menda 140, 150 yo'q, бля, sizda endi. Qarang menda. Voy qaravoy, qaravoy, qaravoy. Ay qaravoy, qaravoy, qaravoy. Jarsayras. Poyga o'ynaymizmi? Meni o'zi 200 ga chiqib ketdi. Qarang meniki. Sandanam, mandanam. Meniki drift. Qacha, бля, onangiz. So'kinma. Uzr bola. Sandanam, mandanam, undanam, bundanam. Chaqirib qolishdi. Voy, nima bo'ldi? Kundanam, shokdanam, nolima aslo deydi-ku. Bola, nima bu? Nima bu? 274, 275. 280 atroflarda ekanda. Do'stlar, chaqirib qolishgandi. Mana bu videoni ikkinchi qismi bo'ladi. 289 ekan aka. Bori. Yudono. Qarang. Бля. Managa tushib ketdi dedim men. Hop hop hop. Men ham mana shu rangda o'ynayman. Chota mana shu rangda o'ynamasam tezligi oshmayapti. Ha, o. Poyga o'ynaysizmi? Bitta ana bitta mashina. Poyga o'ynaysanmi, давай? Bitta mashinada o'yiniga kirib poyga o'ynaysizmi? Birga bir men Bugatti'm bor. Poyga o'ynaysanmi? Давай. Poyga o'ynaysanmi? Ha, o'ynayman. Sen BMWda, men Bugatti'dan? Ha. Давай. Hani To'xta, men Chiron sportim topib olay. Ana men kelgan joyga to'g'ri kelavering, bitta joyga urilib. Mana yerda mayda yo'l yo'q, qarang. Qara sen meni Bugatti Chiron. To'g'ri kelavering, to'g'ri mana shu yerda turganman. Mana uni qaranglar. Qayt tutun chiqaryapti. O'zim tutun chiqaryapti. Yo'q. Qayerga urildingiz? Urilmam. Burilib ketdi, ko'ti burilib ketdi. Yo'q, behazil. Endi shunaqa deydi, ko'ti burilib ketdi deydi. Agar do'stlar tasha burilib ketdi deydi. Orqasi burilib ketdi deydi. Orqasi burilib ketdi bo'ladimi yoki mashinada ham ko'ti burilib ketdi deydi-ku, to'g'rimi? Yo, toshkentliklar ko'ti burilib ketdi deydi. Ko'tti deb. Ko'tti. Ko'ttini bostirib aytadi-da, ko'tti deb. Ikkita t bo'lib qoladi. Yo'q, Yo, bizada onasini ko'ti bolasi, deydi, ko'ti. Onasini erkasi. Ana shu yerdaman. Menga juda yoqasi. Buncha layqa aka, layqasimi? Tezki. Layqaman. Tezki. Do'stlar. Tekshiring aka. Meniki 300 ga chiqadi. Ishonasanmi? Bugatti Chiron 300 ga chiqadi. Meni oldimga bitta bunaqangi moshin keldi. Yo'q, men unda emasman. Bugatti Chiron 320 daman. Ram degan moshin. Ketishdi, qara, ketishdi. Ha? Nomeri necha ekan BMW'mda? Nomeri. O, urildim. Meniki nomerini qarang. 950. Men tarafda urildim. Sen yomon bir palakat bolasidan. Yo'qsan-ku. Bu yerdaman. Sal to'g'ri kelavering bu yoqqa. To'xta, o'zi bir-birimizni ko'rmayotgandik-ku biz. Ne, boshqa o'yin o'ynaylik. Xo'sh, do'stlar, bu video xullas tugadi. Tugadi. Meni qarang qancha bo'lib ketdi. Sizda qancha, menda qancha? Keyingi video chiqishi uchun kanalga like bosamiz. To'g'ri. Bo'pti bolalar, sizlar bilan Asilbek. Barcha-barchaga xayr, sizlar bilan o'z Azizbek.